Voy, трубам oldim ey. Xo'p, tashqarida nima gaplar ekan? Qo'shnimnikiga chiqaychi. Xo'p. Ana endi. Xo'p, kiyimlarim bor ekan. Bular ham shart emas. Pullarim ham bor. Dokumentlarim ham bor. Toki telefonim ham bor. Telefonimni olib desam, telefonim turibdi ekan. Xo'p, sandig'imda suvlar hozircha qornim to'q. Ana endi Ibrohimga chiqaychi. Iye, nima bo'lyapti? Ibrohim? Ibrohim? Ha, nimasan? Ibrohim? Bu devonlaring, wow. Молодец, lekin qanday qilding bunaqa? Xo'p, xullas qara. Tashqarini qara, to'g'ringni qara. Yo'qma, yo'q, nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti rostdan? Yur, telefoningga ol. O, salom qishloqlar. Nima bo'lyapti sizlarga? Короче, qaysidir o'g'ri bizni anaqa fermamizni o'g'irlab ketdi. Fermamizdagi polizdagilarni. Shuning uchun biz unga жалоба qilamiz. Voy, mana bu yerda yig'layotganlari ham bor. To'xta, to'xta, men kameraga olaman. Давай, boshla. Давай, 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 menga anaqa olib turaman. O, mana bu yerda so'raylik. O, salom aka, nima bo'ldi sizning anaqangiz? Voy, mana zamon buzilib yotibdi. Meni bir yil ekan. Yo'q, bir oy, yo'q, bir hafta, короче, bir haftada ekdim bitta ferma. Hozirgilarimni o'sha yo'q. O, juda yomon bo'libdi lekin to'g'risini aytsam. Mirni oldiga kiraychi, mirda nima gaplar ekan? Mir ham o'ziga ustoshlarni olgan. Ha, bo'pti, jim, jim, kirchi. Assalomu alaykum javoblar. Va alaykum assalom, qalaysizlar? Короче, o'g'rini topinglar, eshitdilaringmi sizlar ham? Bo'ldi, biza albatta o'zimiz topimiz, Mir. Xullas, bizga дело berishingiz kerak, to'g'risini aytganda. Дело bersangiz, biz ham o'g'rini qidiramiz. Chunki biz ham bekordan bekor ishlamaymiz. 2000 dollar beraman, ishlaysizlarmi? 2000 dollar, 2000 dollar. Ikkita beraman ikkinlaringga. Hozirdan pulni tayyorlab qo'yaman, men senga bittasi. Bo'ldi, rahmat Abdushi. Yo'q, короче. Ol, oling, oling, oling. Voy, voy, men oldim. To'xta, men ko'p olyapman. Nima ko'p? Voy, voy. Voy, hammasini olyapman. Ay, jinnimisanlar? Xo'p, to'xtang, to'xtang, ketdik, yur. Ana endi O'zimiz xullas qara, bolalardan oy, xabar xullas, olganimizmi? xullas, xullas qara. Yur, yur, chekkaroqqa, yur, omborxonamizda gaplashaylik. Yaxshiyam och eshigi adashmasam. Hech kim bilmasin, ey. Eshikni yop. Eshikni yopib tush. Hech kim bilmasin bu bazamizni. Bolalar qalaysizlar, yaxshimisizlar, tuzukmisiz? Xullas qarang, aka, boshliq. Xullas, bizni qilayotgan ishlarimizni bilib qolishibdi. A, bu anaqa edi. Mayli, hechqisi yo'q. Hozir biz anaqa mana bu banditlardan bir ikkita kerak xolos. Ha, do'stlar, bu ishlarni biz qilayotgan edik. Xo'p, Boshqalarni xohlasang. Salom, nima gap? Xullas qara, o'rtoq. San ishlamay turaver, chunki sani bir marta bilib qolishgan Mirni uyiga o'g'irlikka tushganingni. Ha, bilaman. Albatta kirib yuravermayman va qamalib chiqdim shu miringni deb. Xullas qara, va hozir mana bu yerda shuncha narsa ekanmiz. Xullas, hali bu yerdagi joyimizni bilasada, albatta, bilmaydigan odamni o'zi yo'q-ku. Xo'p, xullas Ibrohim, sen yaqinda kelganing uchun biz albatta soqqali ishlarimizni senga aytmas edik. Xullas, mana shu yerda Men aytib qo'yishim mumkin. Xullas, mana shu yerda qara. Ey, ey, sen ham bilib ol. Qara. Xullas, mana shu yerda biz ancha boyliklarimizni, hay, iflos. Mana shuncha boyliklarimizni anaqa qilib kelamiz. Dollar, boylik, xullas nima desam bo'ladi. Hamma narsamizni men mana bularni to'g'rilay. Xullas, hech kimga aytib qo'ymagin. Senga Ibrohim ishonib, o'rtog'im deb oldik, oldim-a. Короче, banditdan xabar. Pulni mana yerga qo'y. Короче, meni eshitinglar. Men sizlarni sotib qo'yishim mumkin. Nima deysan, ey bandit? Menga pul kerak, oilamni boqishim kerak. Oilangni men qayerdan bilaman boqishingni? Axir bizada ham 2 dollar berdi hozir. Mana shu miring. Ha, xullas, qara, bizaga ko'p gapirma. 2 dollarni olamiz. Senga xullas ertaga oylik chiqadi, ertaga bozorga borib bu masalliqlarni sotib kelishimiz kerak. Короче, meni eshitinglar. Men sizlarga bitta katta sirni ochaman. Men shu paytgacha meni tog'am bo'lib kelgan. Nima? Tog'am. Kim? Mer. Ha, man nima qilay shunga? Mani hozirchalikka qamalgan deb o'ylaydi, lekin men qamalgan emasman. Xullas, mana shu uyda tur, qorning to'q turibdi-ku axir. Tepaga bir xabar olaylik, bu yerda havo qolmadi. Ey, xullas, qara, Ibrohim, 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 tush mana yerga. Tush mana yerga. Xullas, qara, Ibrohim. Gapir. Bu ishlarni hech kimga aytib qo'yma. Bu ishlarimiz sir o'rtada, mana shu yerda sir bo'lib qolsin. Chunki bu omborimizni ham hech kim bilmasligi kerak. Bu yerda o'zi to'g'risini aytsak, bir necha yillardan beri ishlaymiz bu yerda. Ey, rasmga olyapsanmi? Yo'q, qishloqdagi kameralarni barchasini tekshiryapman. Ber telefoningni. Ko'rinmas kameralarim bor. Ber telefoningni. Nimaga? Ber, tekshirib ko'raman axir. Mana, ko'rishing mumkin. Ko'r, kameraga tushishimizga chiqyapti. Yaxshi ham o'sha payt oyog'ing. Ha, yaxshi, xullas, man senga, xullas, Ibrohim, hozir bizaga to'g'risini aytsam, ketdik, bu yerdan chiqaylikchi. Ay, chiq. Sen ham meni urdingmi? Yo'q. Voy, tepada havo baribir boshqacha ekan. U yana bu jitir qarayapti. Sekin polis ekan. Tushunmadim, bular qayoqdan chiqib kelishyapti? Ey, Ibrohim, bildirib qo'ymaylik. Kameralarni bir tekshirib turaman, если что. Yugur, kameralarni tekshirib qo'yman. Sekin-sekin olaman. Ber, ber. Ana u yerda, ana u yerda. Qoch, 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 qoch. Qoch, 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 qoch. Qoch, sen qoch, просто men tepadan tekshiraman, tepadan. Bu. Hamma kameralar. Qayerga qochaman axir? Bor, o'rmonga tarafga ket, qayerga qochaman? Kreativ. San ikkalang nima qilishyapsanlar? Ah, xullas, men o'zimni. Ey, urmay tur. Xullas, men qarang. Xullas, men biz axir oddiy poliz ekinlarimizni o'rayotgan edik. Mana, ishonmasangiz, sizning sandig'ingizga ham solib qo'yishim mumkin. Ha, ishonsa bo'ladimi? Qani, Ishonsangiz bo'ladi, bu axir mening fermam-ku. Ana bu yerda qaysi birida kamera bor? Hech qaysimizda kamera yo'q. Yo'q. Xullas, mir, to'g'risini aytsak, biz o'g'ri emasmiz. Axir sizni 2 dollaringiz, 2 dollar deyman, 200 dollaringiz. Yo'q, men ular anaqa qayerda yer ichidadir. Ay, nima deyapsan? Nima deyapsan? Jinnimisan sen? Jinnimisan sen axir? Ey, mol, qara. E, nima, meni uryapsan sen? Bor, yo'qol. Men hoziroq, men ikkita житель ko'rdim buni. Ha, to'g'ri ko'rdik. Ey, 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 tuhmat qilma. Yig'lama, yig'lama. Ey, Samir. Samir, tuhmat qilma. Tuhmat qilganim yo'q, men ko'rdim, mana men boshida turibman, ko'rdim. Voy, sen nimcha anaqasan? O'ta merda o'g'il turibdimi? Merda o'g'li. Fermamiz oldida to'xta tegma. Sekin ana bu yerga olib o'tdi. Tashimiz qo'yaylik. Давай. Nima haqida gaplashyapsizlar? Voy, axir fermamizda qachon urishimiz haqida gaplashyapmiz, Mir. Siz hamma narsamizga aralashib bersinmaysiz-ku. Men bu qishloqda beraman. To'xta, men hozir pichog'imni olib chiqaman, urib o'ldirib yuboraman. To'xta, tur, sekin sekin urib o'ldir. U yerda, u yerda. O'zingni bos, bo'lagani men senga yaxshilik qilaman. Короче, mana senga pappalam qo'yib beraman. Ko'rib o'tir. Ana, papalam, telefoningni berdingmi? To'xta, men urib o'ltiraman, to'xta, urib o'ltiraman. Yig'lashiga qo'ymay tur, yig'lashiga qo'ymay tur. Ota qayda? Yo'q, hech qayda. Men papalamni ko'rman, mazada. Voy, bo'ldi, ol, man telefoningni ertaga beraman. Kechqurun ham tushib qoldi. Ha, bo'pti, biz bu vaziyatdan chiqib ketib qolishimiz kerak. Bizda ikkita, mayli, endi uxlaymiz. Voy. Voy. Shoydalar, shoydalar, shoydalar. Nima gap, nima gap, nima gap, nima gap, nima gap? Uyga kir, gaplashadigan gap bo'ldi. O'tir, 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 divan. Eshik qulflab qo'yaman hozir men. O'tir, o'tir. Bo'ldi, qulfladim. Nima gap, nima gap? Короче, kecha ana u merni bolasini o'tirdiku. Ha. Короче, o'sha mer uni sezdida, короче, bolam yo'qoldi deb vahima qilyapti. Hozir bolasini darrov hamma житель larga qidirtirmoqchi, politsiya ham chaqiradi. To'xta, to'xta, ana bu yerda biz mer bizga qarab turibdi. To'xta, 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 to'xta. Biza to'xta, omborga kirib ketamiz. Omborni qulflab qo'yib qaytib chiqmaymiz. Yur, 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 yur. Axir bu mir judayam eshikni qulflab qo'yaylik. Qancha boyliklarim bor axir mening. Uf, kerakli narsalarni просто olib olaman. Просто pullaringni olib ol, hamma narsangni olib ol. Hozir ochib qo'yapti. To'xta, to'xta, rostdan olib olish kerak. Voy, bu mir ham Hujjatni juda ol, hujjat. Hujjatlarimni olib kelsa lekin judayam yomon bo'lardi. Albatta, hujjatlarni ham olish kerak. Men bularni axir qanchadan beri yig'aman. Ovqatlarimni turaversan. Ovqatimiz bor-ku, qancha ovqat desang bor-ku. Bu hujjatim va kitobnomalarim. Xo'p, telefonim va pullarimni ham Shu aytadi. oldim. Aslahalaringni ham olib ol, kerak bo'ladi. Men olib oldim. Olib oldim, xullas. Matikangni olib Ibrohim, ol. Qara, Ibrohim, senga yaxshilab tushuntiraman, Ibrohim. Voy, kiyim olibsanmi? Ay, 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 urma. Eshitib bekit, xullas. Qara, Ibrohim, Emas. biza bularni bildirmasligimiz kerak. Yur, undan sekin firmamizga, mana bu yerda firmamiz. Ket, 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 kir, kir, kir. Uchun. La'natan mer menga qarab turibdi. Tezroq tush. Voy, men qolib ketdim. Короче, Nima bu? Man kirolmayapman. Ha, bo'ldi. Mer почти bizni ko'rib oldi. Shayton hammasi sen deb bo'ldi. Ah, xullas, qulfladim. Qulfladim. Qulfladim, qulfladim. Xullas, Ibrohim, максимальный bu ishlarni yopishimiz kerak va ochmasligimiz kerak. Короче, o'sha Nima deysanlar? Nima bo'ldi? Bu yoqqa. Voy, baqirmang, baqirmang, xo'jayin. Xo'jayin, baqirmang. Jim turing, xo'jayin. Xo'jayin, baqirmang, axir bizani mir ushlab oldi, bolasini o'ldirib yubordik. Короче, o'sha keyingi oy Nima? ertaga hammani hujjatini tekshiradigan kun. Meniki esa срок o'tganiga даже 2 yil bo'ldi. Yangilamaganman. Agar yana Hey, Ibrohim, hech narsadan qo'rqma. Bizani ishimiz yaxshi bo'lib ketadi. Biz shaharga ketib olamiz. Hujjatlarni ham yangilaymiz. Kontaktdagi hamma narsani o'chir. Kechagi telefoningni berishim kerak edimi? Ol, ol, ol. Xullas, Ibrohim, hech narsadan qo'rqma. Xullas, boshliq, biza ketaveramiz. Xullas, sen, ey, bandit. Ketavermasak bo'lmaydi. Bu shaharda endi albatta shaharda bo'ladi, xullas, nima bo'lsa ham. Xo'p, do'stlar, hozir sizlarga bitta narsa ko'rsataman. Nerdan telefon kelyapti? Xo'p, do'stlar, videomiz shu bilan o'z nihoyasiga yetdi. Jigarlar, albatta kanalga like va obunani bosib qo'yinglar. Ikkinchi qismni kutsalaring, qaranglar, Ibrohim, yo'qol. Ibrohim, yo'qol. Yo'qol, kamerani to'syapsan. Xullas, do'stlar, albatta like va obunani bosib qo'yinglar. Ibrohim Musur, aytsin ham, xayrlashib qo'y. Pullar tashlab beryapti sizlar uchun. Maslahalar, maslahalar. Kanalga obuna bo'lib, Do'stlar, like serverda bosib qo'yinglar. Ha, gapir. Serverda o'ynaydiganlar bo'lsa, albatta yozib qoldiringlar, do'stlar. Serverda maza qilib birga o'ynaymiz. Server ochaman, do'stlar, va strimlar qilamiz birga, xudo xolasa. Xo'p, sizlar bilan Shoytali Uzgaming bo'ldi va Ibrohim Uzgaming bo'ldi. Hammaga xayr, obuna bo'linglar. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Xayr.